6 V6 104 Mers motor, yaqinda 3000 dollarga bosilgan Grand Starex 2009-yil zudlik bilan sotiladi. Mashinani haydayman deb yaqin motori bilan 4000 dollar atrofida xarajat qilingan joyida boshqa bir narsaga ehtiyoj bo'lib, pulga zarurat bo'lib mashinamiz sotilyapti. 2009-yil mashinamiz осушить bo'lgan, удар kaltagi yo'q. Mashinamiz, ko'ryapsiz, hisobda dubl kabina, yuk minivan deydimi buni, shunaqa texpasportida. Yuqorida ko'ryapsiz, дуга lar bor. Motor qo'yilgach, adashmasam, ikki marta bu Xorazmga borib kelgan Namangandan va zo'r o'zini motor ko'rsatgan. Orqalari hamma yo'g'i zo'r holatda. Orqada парктроник lar, kamera, oynalari, orqalari hamma yo'g'i butun. Ishlarni ko'rishingiz mumkin. Zo'r holatda, заводской, ko'ryapsiz, bu грузовой, yarim грузовой, linoleumlargacha bor. Tagi risorli bo'ladi buni. Hozirda Damasda yuk tashish taqiqlanyapti. O'zida mana bu mashinalarga ehtiyoj juda ham katta. Mana o'rindiqlar soni 5 ta va orqada 2 tonnadan ziyod yuk bilan bemalol yuradi. Tomiga yana yukingizni bosing, mana Abu Sahiy tekstil va boshqa mahsulotlarni. Ichini sizga bir ko'rsatay. Ko'ryapsiz, электрический регулировка lar bor. Konditsioner, monitor, mexanika, 254 ming yurgan, чехол lari chiroyli turibdi mana. Linoleum коврик largacha bor. Mana bu yerdan qarang, hamma yog'i zo'r holatda chizilgan, qirilgan joylari yo'q. Haydayman deb спец tayyorlangan mashina. Archa balonlar, грузовой ga hech kim archa balon uncha-munchaga qo'ymaydi. Ko'ryapsiz, LED lampochkalargacha qo'yilgan. Motor, aytganimda, ikki marta Xorazmga borgan xolos, германский V6 yangi поколение 104 benzin motorga metan to'rtinchi поколение o'rnatilgan. Спец tayyor mashina. Mana Rossiyaga qatnaman deysizmi, Qozog'istonga, O'zbekiston bo'ylab ishlataman deganlar uchun zo'r tanlov. Bunaqa mashina taxlash uchun anchagina sabr va vaqt va albatta pul kerak bo'ladi. Mana hamma tomonlama спец tayyor mashina. Azizlar, kimga qiziq bo'lsa, video past egasi nomerini qoldiraman. Bu mashina egalariga, xizmatlariga, mehnatlariga albatta layk bosib qo'ying. Shu mashina muxlisi bo'lsangiz, muxlisiman deb yozib qo'ying. Qiziqqanlar telefon qiling, xudo xohlasa, mashina zo'r.